hurmatli kanalimiz a'zolari. Mana qishloqda bahor shukuhi. Bahoriy kayfiyat. Giloslar gullagan, mana olchalar gullagan. Qiyg'oz gullagan, xudo xolisa, hosil yaxshi bo'ladi. Sizlarga kanalimiz a'zolariga ajoyib gul haqida ma'lumot bermoqchiman. Bizning qishloqda pechak gul deyishadi. Internetda ko'rdim, malina gul deb aytishar ekan buni. Sizlar tomonda qanaqa nomlanadi bilmayman. Mana mana shunaqa ekilsa, mana ip tortilgan maxsus ip. Mana iplarga o'rashib chiqib, o'ralib chiqib, soya salqin beradigan gul. Masalan, ikkala ildizidan ko'payadi. Bahorda chiqqan, yangi chiqqan nishidan qo'ysanglar yaxshi ko'karadi. Bizda tomonda pechak gul deyishadi, shu juda ham salqin bo'ladi nimasi. Ochiq maydonlarga, naveslarning tagiga eksa salqin berib odamga huzur beradi har holda. Faol hayot. Yoz issiq kunlarida dam olishga mana shunaqa gullardan eksa juda ham yaxshi bo'ladi. Mana bu yerga ham ekkanmiz. Hozir buni mana kullashganiga 10 kun bo'lgan bo'lsa, 10 kunda mana mana shunaqa holatga keldi. 1.5-2 metr atrofida o'sdi. Yana 10 kundan keyin bitta video qilib ko'rsataman sizlarga. Mana shu joyi o'rab salqin holatga olib kelgan bo'ladi. Juda ham tez o'sadigan o'simlik hisoblanadi. Balki hammalarga xabaringiz bordir. Bilmaganlarga ma'lumot o'rnida aytib o'tmoqchiman. Bu tomonga ham ekkanmiz. Shu ko'chamizda navesimiz bor. Shu navesi ko'chadan chiqqanda quyoshga qarshi ekilgan. Salqin bo'lib turish uchun. Qishloqda jo'shqin hayot davom etadi. Maktabimiz. Mana tog'lar. Bahoriy kayfiyat hammaga tutgan ro'zalaringizni Alloh qabul qilsin. Hammalarga kuch-quvvat tilayman ro'za kunlarida. Parkentga mehmon bo'lib kelinglar. Parkent o'zining ob-havosi bilan hammani quvontirishiga, xursand qilishiga 100% ishonaman. Hisorak qishlog'idanmiz. Kelinglar mehmon bo'lib. Faol hayot tarafida bo'linglar. Har doim ishni tashvishlarni o'ylavermanglar. Bir chiqib qishloqlardan dam olinglar. Tog' havosidan bahramand bo'linglar. Sağ olasın.